Va nihoyat men bu sumkani topdim qizlar. Onalar uchun sumka. Nafaqat sumka, balki ryukzak sifatida ham ishlatsanglar bo'ladi. Men uchun ryukzak sifatida ishlatish juda ham qulay. Orqa tarafida shunaqa cho'ntaklari bor. Xohlasanglar bunaqa qilib ishlatasizlar, xohlasanglar unaqa qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Kelinglar birgalikda ichlarini ham ko'rib chiqamiz. Sumkamiz juda ham sifatli materiallardan qilingan. Ahamiyat beringlar mana zamonlarini ochilishini. Ichlari juda ham keng. Bemalol hamma narsaga sig'adi qizlar. Pelyonka deysizlarmi, pamperslar deysizlarmi? Shunaqa ko'p karmashkalari bor. Hamma narsalar tartibli turadi. Shu chekkalariga dokumentlarni solib qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu esa butilочка uchun mo'ljallangan termoregulyatsionniy karmashik. Sutinglar, suvinglar hammasi issiq bo'lib turadi. Kelinglar endi hozir yonini ko'ramiz. Yonida ham karmashkalari bor. Mana bo'tga esa bolachiylarni oyoq kiyimini bemalol solib qo'ysanglar bo'ladi. Juda ham qulay ishlangan. Yonida ham shunaqa cho'ntagi bor. Bu cho'ntagiga kir kiyimlar yoki qanaqadir pelyonkalarni solib qo'ysanglar bo'ladi, chunki bizning sumkamiz suv o'tkazmaydi. Yonlarda ham shunaqa butilочкаlar uchun joyi bor. Termoregulyatsionniy, ya'ni sutlar issiqqina bo'lib turadi qizlar. Menga bu sumka juda ham yoqdi. Sizlargacha agar qiziq bo'lsa kommentariyada plyus qoldiringlar. Keyingi videoda narxini va qayerdan olganimni sizlar bilan bo'lishaman.